Assalomu alaykum, hurmatli soliq to'lovchi. Biz sizga ushbu rolik orqali 2021-yil 1-iyundan amalga kiritilgan qo'shilgan qiymat solig'i hisobot shaklini to'ldirish tartibi bo'yicha video o'quv qo'llanmani namoyish etamiz. Hisobot shaklini to'ldirish va yuborish may.soliq.uz yoki hisobot.soliq.uz saytlari orqali elektron raqamli imzodan foydalangan holda amalga oshiriladi. Bunda shaxsiy kabinetga kirgandan so'ng yuridik shaxslarning hisobotlarini yuborish bo'limiga o'tiladi. Soliq kodeksining 259-moddasiga asosan qo'shilgan qiymat solig'ining soliq davri 1 oy. Shuningdek, tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish bo'yicha aylanmasi oyiga 1 milliard so'mdan oshmaydigan soliq to'lovchilar uchun chorak etib belgilangan. Choraklik asosida taqdim qilinadigan hisob-kitob ilovalari hisoboti choraklik ko'rsatkichlari asosida to'ldiriladi. So'ngra soliq hisobotida yil, davr, hisobot turi hamda qo'shilgan qiymat solig'ini hisobga olish usuli tanlanadi. Hisobot shakllarini to'ldirishda ularning pastki qismida qayd etilgan izohlarga e'tibor bergan holda ma'lumotlarni qayd eting. Hisobot shaklining 3-chi va 7-chi ilovalari joriy yil bo'yicha o'sib boruvchi yakun bilan to'ldiriladi. Qo'shilgan qiymat solig'i hisob-kitobi ko'rsatkichlari uning ilovalari orqali to'liq avtomatik ravishda shakllanadi. Hisob-kitobning 1-chi ilovasini to'ldiramiz. Ushbu ilova tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish bo'yicha оборотlar deb nomlanadi. Mazkur shaklda tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish bo'yicha jami оборотlar turlari bo'yicha aks ettiriladi. 0102 satrda tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish bo'yicha sof tushum, 4-chi ilovasi 2-chi jadval orqali tegishli hisob-kitoblar bo'yicha avtomatik shakllanadi. 0103 satri bozor qiymatidan past narxda realizatsiya qilingan tovarlarning, xizmatlarning bozor qiymati va qo'shilgan qiymat solig'i kiritilmagan holda realizatsiya qilish narxi o'rtasidagi ijobiy farq summasi bo'yicha bir tomonlama elektron hisobvaraq faktura turaning bozor narxidan past narxda realizatsiya shakli to'ldiriladi. 0104 satri tovarlarni import qilishda qo'shilgan qiymat solig'ini to'lash maqsadida tovarlarni bojxona qiymati va qo'shilgan qiymat solig'i kiritilmagan holda realizatsiya qilish narxi o'rtasidagi ijobiy farq summasi bo'yicha bir tomonlama elektron hisobvaraq fakturaning bojxona narxidan past narxda realizatsiya qilish shakli to'ldiriladi. 0109 satrda 20% stavka bo'yicha 2019-yil 1-oktyabrga qadar taqdim etilgan hisobvaraq fakturalar bo'yicha soliq solinadigan bazaga kiritilgan tuzatish summasi. 020 satrida O'zbekiston Respublikasi hududi realizatsiya qilish joyi deb e'tirof etilmaydigan xizmatlarni ko'rsatish bo'yicha aylanma qiymati ko'rsatiladi. Soliq kodeksining 266-moddasiga asosan O'zbekiston Respublikasi hududi realizatsiya qilish joyi deb e'tirof etilmaydigan xizmatlarni ko'rsatuvchi yakka tartibdagi tadbirkorlar va O'zbekiston Respublikasining yuridik shaxslar belgilangan tartibda haqiqatda olingan tovarlar bo'yicha to'langan yoki to'lanishi lozim bo'lgan soliq summasini hisobga olish huquqiga ega. Mazkur xizmatni amalga oshirgan soliq to'lovchilar tomonidan bir tomonlama elektron hisobvaraq fakturaning xizmatlar eksporti O'zbekiston Respublikasi hududidan tashqarida shakli to'ldiriladi. 1-chi ilovaning 4-chi ustunidagi qo'shilgan qiymat solig'i summasi ko'rsatiladigan satrlar 3-chi ustun ko'rsatkichlari asosida 15% stavkadan kelib chiqqan holda avtomatik hisoblab chiqariladi. Hisob-kitobning 2-chi ilovasida soliq davridagi qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilingan hamda 0 darajali stavka bo'yicha qo'shilgan qiymat solig'i solinadigan aylanmalar ko'rsatiladi. Mazkur ilovaning 1-chi qismi, ya'ni 020 satrda Soliq kodeksi hamda 030 satrda boshqa qonun hujjatlariga asosan qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilingan tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish aylanmalari elektron hisobvaraq faktura shakllantirish jarayonining o'ziga qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha foydalanayotgan imtiyozlarni tanlash orqali avtomatik shakllanadi. Ushbu ilovaning 2-chi qismida Soliq kodeksining 36-chi bobiga asosan 0 darajali stavka bo'yicha soliq solinadigan tovarlar, xizmatlar realizatsiyasining jami qiymati mazkur ilovaning 040 satrida qayd qilinadi. Bunda tovarlarni eksportga realizatsiya qilish aylanmalar, tovarlarni, xizmatlarni yuklab jo'natish kunidagi O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki tomonidan belgilangan kurs bo'yicha milliy valyutadagi ekvivalentda ko'rsatiladi. Hisob-kitobning 3-chi ilovasi hisobga olinadigan qo'shilgan
qo'shilgan qiymat solig'i summasi hisob kitobi deb nomlanadi. Mazkur ilova o'sib boruvchi yakun bilan to'ldiriladi. Qo'shilgan qiymat solig'ining 3-chi ilovasi 010-satrida xarid qilingan tovarlar xizmatlar bo'yicha to'langan qo'shilgan qiymat solig'i summasi mazkur ilovaning 0111, 012 va 013-satrlari ma'lumotlaridan avtomatik shakllanadi. Ushbu hisobot shaklini to'ldirishda e'tibor qaratish lozim bo'lgan joyi shundaki 0301, 0302, 0303 va 0304-satrlar soliq solinadigan va soliq solinmaydigan oborot maqsadlarida foydalanish uchun olingan tovarlar, xizmatlar yuzasidan xarajatlar hamda qo'shilgan qiymat solig'i summalari bo'yicha alohida-alohida hisob yuritadigan qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilar tomonidan to'ldiriladi. Alohida hisobni yuritish imkoni bo'lmagan umumiy xarajatlar bo'yicha xarajatlarni taqsimlash mutanosib usulda amalga oshiriladi. 060-satr ilgari hisobga olingan soliq summalariga tuzatish kiritiladigan qo'shilgan qiymat solig'i summasi tegishli satrlarni to'ldirish natijasida shakllantiriladi. Ilovaning 70-chi, 80-chi, 100-chi satrlarini to'ldirish natijasida tovarlarni eksport qiluvchi soliq to'lovchilar tomonidan avvalgi kalendar yilda valyuta tushumi to'liq kelib tushmaganligi sababli hisobga olinmagan soliq summasini joriy kalendar yilida hisobga olish imkonini beradi. Avvalgi kalendar yilda valyuta tushumi to'liq kelib tushmaganligi sababli hisobga olinmagan qo'shilgan qiymat solig'i summasi 3-chi ilovaning 100-chi satriga kiritilganda 110-satrda hisobga qabul qilinishi lozim bo'lgan qo'shilgan qiymat solig'i summasi avtomatik aniqlanadi. Hisob-kitobning 4-chi ilovasi 1-chi jadvali xarid qilingan tovarlar, xizmatlar bo'yicha hisobvaraq fakturalar reyestri deb nomlanadi. Mazkur reyestr Soliq kodeksining 37-bobida belgilangan tartibda hisobga olinishi lozim bo'lgan qo'shilgan qiymat solig'i summasini aniqlash maqsadida soliq davrida tovar yetkazib beruvchilar tomonidan qo'shilgan qiymat solig'ini kiritgan holda taqdim etilgan hisobvaraq fakturalar asosida avtomatik shakllanadi. Hisob-kitobning 4-chi ilovasi 1-chi jadvali xarid qilingan tovarlar, xizmatlar bo'yicha hisobvaraq fakturalar reyestri, ikki tomonlama tasdiqlangan elektron hisobvaraq fakturalar hamda bojxona yuk deklaratsiyasi ko'rsatkichlari asosida avtomatik shakllanadi. Shuningdek, savdo terminallari orqali olingan tovarlar uchun taqdim qilingan cheklarning maxsus kodlarini may.soliq.uz saytidan ro'yxatdan o'tkazish orqali sotib olish reyestrida avtomatik shakllantirish imkoni mavjud. Hisob-kitobning 4-chi ilovasi 1-chi jadvali 8-chi va 9-chi ustunlarida Soliq kodeksining 267-chi moddasiga asosan hisobga olinmaydigan soliq summasi kiritiladi. Hisob-kitobning 4-chi ilovasi 2-chi jadvali realizatsiya qilingan tovarlar, xizmatlar bo'yicha hisobvaraq fakturalar reyestri deb nomlanadi. Hisob-kitobning 4-chi ilovasi 2-chi jadvali sotib oluvchiga yuborilgan elektron hisobvaraq fakturalar, bojxona yuk deklaratsiyasining hamda onlayn nazorat kassa mashinalar ko'rsatkichlari asosida avtomatik shakllanadi. Hisob-kitobning 4-chi ilovasi 3-chi jadvali faqat vositachilik shartnomalari asosida operatsiyalarni amalga oshiruvchi soliq to'lovchilar tomonidan shakllantirilgan 3 tomonlama elektron hisobvaraq fakturalar hisobiga avtomatik shakllanadi. Vositachi komitenti uchun tovarlar, xizmatlar xarid qilinganda yetkazib beruvchidan qabul qilib olingan tovarlarni, xizmatlarni sotib olish reyestrida ko'rsatmaydi. Hisob-kitobning 6-chi ilovasi soliq to'lovchi bo'lmagan shaxs soliq to'lovchi sifatida maxsus ro'yxatga olish hisobiga qo'yilganda, soliq to'lashdan ozod etish bekor qilinganda hamda o'tgan kalendar yilda import qilingan tovarlarni olib kirish chog'ida to'lov kechiktirilganligi sababli to'lanmagan summani hisobot davrida bojxona organiga to'langan qismini hisobga olinadigan qo'shilgan qiymat solig'i summasiga kiritiladigan tuzatish reyestri deb nomlanadi. Soliq kodeksining 266-chi moddasi 5-chi qismiga asosan o'z balansida mavjud bo'lgan tovar moddiy zaxiralar qoldiqlarining va uzoq muddatli aktivlarning balans qiymatida hisobga olingan soliq summasi hisobga olinadi. Shuningdek, o'tgan yilda import qilingan tovarlarni olib kirish chog'ida to'lov kechiktirilganligi sababli to'lanmagan summani hisobot davrida bojxona organiga to'langan qo'shilgan qiymat solig'i summasi hisobga olinadi. Hisob-kitobning 7-chi ilovasi ma'lumotlari soliq to'lovchi tomonidan taqdim etilgan qo'shilgan qiymat solig'i hisobotlari ma'lumotlaridan kelib chiqib avtomatik hisoblab chiqariladi. Hisob-kitobning 7-chi ilovasi 01041 va 01042-satrlarida faqatgina joriy kalendar yilda eksportga realizatsiya qilingan tovarlar bo'yicha tushumlar ko'rsatiladi. Agar tovarlarni eksportga jo'natish va jo'natilgan tovarlar uchun valyuta tushumi turli chet el valyutasida amalga oshirilsa, 01041 va 01042-satrlardagi barcha chet el valyutasida yukni jo'natish amalga oshirilgan sanadagi Markaziy bank belgilagan
bo'lgan kurs bo'yicha milliy valyutada qayta hisoblanadi. Ko'rinib turibdiki, ushbu elektron hisobot shaklini satrlari ikki xil rangda aks ettirilgan bo'lib, ko'k rangdagi satrlar soliq to'lovchi tomonidan to'ldiriladi, sariq rangdagi satrlar esa avtomatik ravishda shakllanadi. Bundan tashqari jurnal bo'lmida hisobotlarni jo'natilganligi, davlat soliq organlari tomonidan rad etilganligi, qabul qilinganligi, xatolik mavjud holatlarini kerakli tugmani bosgan holda ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.